Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan psixosomatik tibbiyotga bag'ishlangan ma'ruzamizning ikkinchi qismini o'qiymiz. Demak, o'tkir va surunkali stresslar sababli rivojlangan ichki a'zolarning funksional buzilishlariga psixosomatik sindromlar deb aytiladi. Agarda o'tkir va surunkali stresslar ichki a'zolarda organik kasalliklarni keltirib chiqarsa, bunga biz psixosomatik kasalliklar deb aytamiz. Mana stres. Stres sababli rivojlangan mana shu funksional buzilishlar psixosomatik sindromlar deyiladi. Agar stres organik kasalliklarni keltirib chiqarsa, unga psixosomatik kasalliklar deymiz. Mana bizlar ba'zilarini bu yerda keltirib o'tganmiz. Ular siz biladigan xafaqon kasalligi, insult, miokard infarkti, qandli diabet, yara kasalligi, ekzema va hokazo. Bu yerdagi psixogen buzilishlar haqida, ya'ni psixosomatik sindromlar haqida bugun suhbat olib boramiz. Har qanday o'tkir va doimiy stress ichki a'zolar faoliyatini albatta buziladi. Keyinchalik bora bora organik kasalliklar kelib chiqishiga turtki bo'ladi. Bu haqda ham hozir so'z olib boramiz. Mana ko'pchilik biladi, mana shu rasmni hattoki ichki kasalliklar kitoblarida ham mavjud. Mana a'zolar keltirilgan. Ularning terida aks etgan sohalari. Bundan bir necha yillar oldin buni Xed va Zaharin chizib ko'rsatgan va keyinchalik bu o'z isbotini topgan fanda. Ibn Sino'ni men har gal keltirib o'taman. Umuman olganda Ibn Sino ta'limotini diqqat bilan o'qib, hozirgi tilga o'girsa, psixosomatik tibbiyotni asoschisi ham Ibn Sino degan bo'lur edik. Negaki, u har doim yozgan ruhiy buzilishlar nafaqat asab kasalliklarini, balki ichki a'zolar kasalliklarini ham keltirib chiqaradi deb va unga albatta e'tibor qilgan. Ya'ni ichki a'zolar kasalliklarida ham u avvalambor ruhiy ta'sir o'tkazishni qo'llab, keyin boshqa usullarni qo'llab davolagan. Mana hozir men aytib o'tgan psixosomatik sindromlar, ularning sabablari va klinik ko'rinishlari bilan tanishib chiqamiz. Bundan oldin vegetativ nerv sistemasi haqida men bu yerda qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ba'zilar so'rashadi, ustoz qandoq qilib stress yara kasalligini, xafaqon kasalligini, qandli diabetni keltirib chiqaradi deb. Endi buni fiziologiya kursidan Selye, kanadalik fiziolog Selye tajribalarini yana bir bor e'tibor qilsangiz, o'zingiz amin bo'lasizki, u kalamushlarda stress holatlarini keltirib, bosh miya kasalliklari kelib chiqadi deb o'ylagan. Lekin kalamushlarning ichagini yorib qarasa, unda juda ham ko'p nuqtalik yaralar paydo bo'lganini ko'rib, o'zi ham hayratda qolgan. Va keyinchalik buni olimlar qanday tushuntiradi? Demak, bosh miyaga ta'sir o'tkazgan stress simpatik va parasimpatik tolalar orqali ichki a'zolarga uzatiladi. Doimiy salbiy xususiyatga ega bo'lgan stress ularda turfik o'zgarishlarni keltirib chiqarib, turli yaralar, endokrin buzilishlar va kardiovaskulyar buzilishlarga olib keladi. Mana bu oddiy qisqacha sababi nega stress ichki a'zolarda turli organik kasalliklar keltirib chiqarishini. Albatta, surunkali bo'lishi kerakmi bu holatda stress deb so'rashadi. Surunkali ham bo'ladi. Bizlar o'tkir holatlarda ham shunaqa o'tkir paydo bo'lgan kasalliklarni, organik kasalliklarni kuzatganmiz. Mana bu yerda simpatik va parasimpatik nerv sistemalari innervatsiya qiladigan a'zolar ko'rsatib o'tilgan. Endi kardiologiyaga kelsak, mana bizlarga juda ko'p yetishadi kardiologlarimiz, yurak sohasida og'riqqa shikoyat qilib kelgan bemorlarning deyarli 70%ida EKG norma chiqadi va ularning 70% psixogen xususiyatga ega va bularga albatta tibbiy psixologik yordam ko'rsatish kerak. O'tkir kardiologlarimiz o'zi ham juda ham psixogen kardiologlarni muvaffaqiyatli davolashmoqda. Ba'zi holatlarda mana bu ko'rsatkich, psixogen kardiologiya ko'rsatkichi 90%ga borib yetadi. Biz bir oyda 24-25 marotaba EKG qildirgan bemorni kuzatganmiz, bu haqda hatto darsligimizda ham yozib qoldirganmiz. Bemor kunora har kuni EKG qildiraveradi, chunki yaqin kishisi, ya'ni akasi infarktdan vafot etgandan keyin ana shunaqa kardiofobiya paydo bo'lib, o'zi ham infarktdan qo'rqib, bir oyda 24 marotaba EKG qildirgan. Mana hissiy reaksiyalar yurakda aks etishi.
Mana biz hammamiz bilamiz, hayajonlansak yuragimiz tez-tez urishini. Shuning uchun hayajonlanib yuradigan odamlarda yurakda og'rig'an bo'lib yuradi. Aksariyat bemorlarda. Kimdadir stres doimiy bosh og'rig'i keltirib chiqarsa, kimdadir doimiy yurak sohasida og'riq keltirib chiqaradi. Yana shunisi e'tiborliki, yurak sohasidagi og'riqlar psixogen kardiologiyada faqat bitta nuqtani ko'rsatib namoyon bo'ladi. Endi bo'g'im masalasida. Juda ko'p holatlarda deyarli har ikkinchi bemorda mana revmatologlarimiz o'zlari aytib yurishadi, pseudorevmatizm holatlarini ko'ramiz. Mana ularning doimo ikkala tizzasi og'rib yuradi. Nega? Tizza ular uchun go'yoki eng aziyat chekadigan a'zo. Butun gavdani ham ko'tarib turadi. Mana bitta bemor aytildi, yerdan kelib turgan zahlarni ham ushlab turadigan tizza deb. Kichik bo'g'imlarda og'riqlar deyarli kuzatilmaydi. Bo'g'imlar harakati saqlanib qoladi. Bo'g'imlarda shishlar bo'lmaydi. Issiq, nina bilan davolash, dam olishlar, plasma terapiyalar bularga juda yordam beradi, yaxshi yordam beradi. Qon analizlari, ya'ni revmatologik sinamalar bularda toza chiqadi. Psixogen astma. Mana COVID bilan bog'liq holatlarda juda ko'p vrachlarimiz ham kuzatdi. Deyarli nafasim siqib ketyapti. Mana zotiljam COVID bilan bog'liq pnevmoniyadan keyin nafas siqishlar, psixogen astmalar birinchi o'ringa chiqib oldi desa ham bo'ladi. Umuman olganda psixogen bosh og'rilar birinchi o'rinda turardi. Hozir bu 10 ta bemordan o'sha 7 ta 8 tasida mana tez yordam vrachlarimiz aytadiki, psixogen xususiyatga ega nafas siqishlar, ya'ni zotiljam bilan bog'liq emas. Ko'rdingizmi? Na qadar muhim har bir vrachning psixosomatik tibbiyot qonun-qoidalarini bilishi va qiyosiy tashxis o'tkaza olishi. Bularda qachon psixogen astma rivojlanadi? Hozir o'qib olgan ham bo'lgan bo'lsangiz kerak, nafas olish qiyin, biroq nafas chiqarish oson. Bilasiz, astmada, haqiqiy astmada nafas chiqarish ham qiyin bo'ladi. Ularda doimo xavotir va qo'rquv bilan yurishadi, doimo eshik derazalarni ochaveradi, havo yetmaganlik bo'lib xo'rsinaveradi. Agar ularning o'pkasini tekshirsa, hech qanaqa patologiya aniqlanmaydi. Albatta, plasma terapiya bularga juda yaxshi yordam beradi. Mana bu yerda bronxial astmani men belgilarini keltirib o'tganman. Bu yerda sizlarga umumiy terapiya qismida pulmonologiyada bularni sizlarga batafsil ma'lumot berishgan. O'tmagan talabalar bo'lsa, mana o'qib oling. Bu yerda bronxial astmaga xos belgilar keltirib o'tirgan. Buni bizlar amaliyotda sizlarga assistentlarimiz batafsil tushuntirishadi. Auskultativ belgilari bilan birgalikda. Endi psixogen abdominalgiyalar. Gastroenterologlar mana ta'kidlashicha, xolesistit, gastrit, enterokarit qo'yilgan bemorlarning 48-50% psixogen abdominalgiyada aziyat chekishadi. Buni psixogen gastrointestinal sindrom ham deb atashadi. Qorinda sababsiz og'riqlar bo'laveradi. Ularda doimo anoreksiya, doimiy qabziyat, ba'zida diareya, doimiy jizzakilik, ovqatni ham tanlab yeyishadi. Ezofaga gastroduodenoskopiyada o'zgarishlar bo'lmaydi. Bunday bemorlarni yaxshilab o'rgansa, doimiy surunkali stresslarga moyil ekanligini guvohi bo'lamiz. Hali o'tib o'tganimdek, Ibn Sino psixosomat tibbiyot asoschisi deb, buni haqida bu ma'lumotlar, ta'limotlar haqida qo'shimcha adabiyotlarni o'qib olishingiz kerak. Juda qiziqarli ma'lumotlar keltirib o'tgan buyuk bobo kalonimiz Ibn Sino. Endi pseudouralgik sindromlar haqida ham katta bob bizlar yozganmiz kitobimizda. Psixogen dizuriya, psixogen sistalgiya, poliuriya, erektil disfunksiyalar bular pseudouralgik sindromlarning eng yaqqol namoyandalaridir. Stress va yomon odatlar mana turli xil, mana shularni o'zi ham psixosomatik buzilishlarga turtki bo'ladi. Sog'lom turmush tarzi targ'iboti sifatida bularni doimo bemorlarimizga aytib turishimiz kerak. Demak, mana shu deviz qadimdan aytib kelinayotgan asabni asrash, to'g'ri ovqatlanish, aqliy va jismoniy mehnat mutanosibligini saqlash, toza havo va sayohat psixosomatik buzilishlar profilaktikasida muhim rol o'ynaydigan omillardir. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu yerda o'qish uchun zarur kitoblar keltirilgan. Mana bizning tibbiyot psixologiyasi darsligimizning 3-chi nashri o'tgan yili chop qilingan. Bu yerda hamma ma'lumotlar mavjud.
E'tiboringiz uchun rahmat. Ma'ruzamiz tugadi.